Nanay dachasiga borish uchun mana shunday chiroyli manzaralarni bosib o'tasiz. Atmosferada dam olish uchun 3 ta sabab. Birinchisi, bronxit va astmasi borlar uchun juda ham foydali. Ikkinchi sabab, 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan oilalar uchun juda ma'qul keladi. Dachamizning 3-sababi sharshara va yovvoyi tabiatga yaqin joylashgan. Narxlariga keladigan bo'lsak, bu oyga $100, keyingi oyga $200 ish kunlari bo'ladi. Agar dachamiz yoqqan bo'lsa, like va kommentariyalarni ayamaymiz.